Afganistonda Amudaryodan suv olish uchun ulkan kanal qurilmoqda. Bu Markaziy Osiyodagi suv ta'minotiga ta'sir qiladi. Afganiston Amudaryodan suv olish uchun ulkan kanalni jadallik bilan qurmoqda. U qurib bitkazilsa, Amudaryo suvining 3dan 1 qismi Afganistonning shimoliy hududlariga yo'naltiriladi. Bu esa O'zbekistonning bir qator viloyatlarida suv taqchilligi xavfini yuzaga keltiradi. Mutaxassislarning fikricha, ushbu loyiha tufayli shundoq ham suv taqchilligi, qurg'oqchilik va chollanish kabi muammolar bilan kurashayotgan O'zbekiston oldida yana bir jiddiy muammo paydo bo'lgan. Suv kam yillarda Amudaryo suvi 34 kub kilometrgacha pasayadi. Agar bu kanal qurib bitkazilsa, daryoning deyarli 10 kub kilometri, ya'ni 3dan 1 qism suvi Afg'onistonning ichkari hududlariga oqib ketadi. Bu esa Xorazm, Buxoro, Surxondaryo va Navoiy viloyatlari hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi, shuningdek Turkmaniston uchun jiddiy oqibatlarni yuzaga keltirishi mumkin. Loyiha Afg'onistonning Milliy taraqqiyot kompaniyasi davlat mablag'lari hisobidan amalga oshirilmoqda. Kanal uzunligi 285 kilometrni tashkil etishi ma'lum. Loyiha qiymati 684 million dollarga baholangan. Kanalning kengligi 100 metr, chuqurligi 8.5 metr, 2000-4000 nafargacha kishi ishtirokida faol qurilish ishlari olib borilmoqda. Qurilayotgan kanal orqali afg'onistonliklar shimoliy 3ta viloyatda qishloq xo'jaligini rivojlantirishni maqsad qilgan. 2022 yil Taliban hukumati mamlakat shimolidagi yirik kanal qurilishi loyihasi taqdimotini o'tkazgan edi. Unga ko'ra, Balx viloyati hududida Amudaryodan boshlanadigan Qoshtepa kanali qurib bitkazilishi kerak. Qoshtepa sug'orish kanali Balx viloyatidagi Amudaryodan boshlanib, 285 kilometrga choziladi. Loyiha 3ta bo'limdan iborat. Birinchisi 108 kilometrni tashkil etadi. Uni 2023 yil davomida amalga oshirish rejalashtirilgan. Umumiy uzunligi 177 kilometr bo'lgan ikkinchi va uchinchi uchastkalar 5 yil ichida qurib bitkazilishi kutilmoqda. Sug'orish tizimi 550 ming gektar suv havzasiga ega. Qoshtepa kanali allaqachon koinotdan yaqqol ko'rinib turibdi. 65 kilometrlik uchastkada qurilish ishlari davom etmoqda. Afg'oniston tomoni bilan jiddiy muzokaralar olib borilishi zarur. Kanal qurish uchun 6 yil qisqa muddat. Mintaqa davlatlarida suv resurslarini tejash, suvni tejovchi texnologiyalarni joriy etish nihoyatda muhim va hayotiy ahamiyatga ega. Amudaryo suvidan foydalanishda qo'shni davlatlar bilan hamkorlik va kelishuvlar juda muhim. Shuningdek, keyingi 20 yilda Amudaryoning quyi oqimida suv tanqisligi kuchaygan. Hozirda barcha prognozlar Amudaryoning quyi oqimida suv tanqisligi yildan-yilga kuchayishini ko'rsatmoqda. Keyinchalik quyi oqimning holati orta oqimga o'tadi. Kelgusi yillarda quyi oqimdagi suv tanqisligi kritik 0 darajaga tushadi va afsuski, yashil maydonlarni sug'orish uchun suv tanqisligiga olib keladi. Suv bu hayot. Odamlar yashash uchun doim suv bor joyga intiladi. Yurtimizning asosiy qismi ikki daryo oraligida joylashgan. Atrofimizni dengiz o'rab olmagan bo'lsa-da, shunga ham shukr qilamiz. Amu bilan sir xalqimiz uchun hayot daryosi sifatida necha asrlarki xizmat qilmoqda. Movarounnahr bu ikki daryo oraligi degani-ku. Amu daryo O'rta Osiyo hududidagi eng uzun daryo. Yunonlar Oks deb ataganlar. Amudaryo hozirgi Tojikistonning Pomir tog'i etaklaridagi Panj va Vaxsh daryolarining birlashuvidan boshlanib, O'zbekiston, Afg'oniston va Turkmaniston hududlaridan o'tadi va tobora qurib borayotgan Orol dengiziga quyiladi. Ayni paytda MDHning 5ta davlati o'rtasida suvni taqsimlashda sirda 1980 yillarda o'rnatilgan kvotalar mavjud.
Yani daryo bo'ylab qancha suv oqmasin, u kvotalar bo'yicha taqsimlanadi. Endi esa Amudaryodan Afg'oniston ham suv oladi. Bu yil dehqonchilik mavsumi boshlanarkan, yuqori oqimdan keladigan suv oqimi yana pasayadi. Bu esa nafaqat undan suv oluvchi mamlakatlar uchun, balki daryoning ozi, uning gidrologiyasi va atrofdagi landshaftlar uchun ham ta'siri sezilishi shubhasiz. Kanal Amudaryodan yiliga 10 kub kilometr suv olish maqsadida qurilmoqda. Transchegaraviy daryodan suvning yarim miqdori yangi kanalga olinganda ham, bu quyi oqimdagi mamlakatlar uchun sezilarli ta'sir o'tkazadi. Yer yuzidagi daryo va dengiz suvlaridan ahillik bilan foydalanilsa, hammaga yetib ortadi. Biroq, sohaga oid xalqaro qonunlarni mensimaslik davlatlar aro nizolarga sabab bo'lmoqda. Daryolar oz-ozanida oqqaniga nima yetsin? Amudaryo bilan Sirdaryo necha asrlarki Markaziy Osiyo xalqlarining farovonligiga xizmat yashab kelgan. Suv ham, tabiiy boyliklar ham barchaga yetib ortgan. Bugungi kunda bu hududda 50 milliondan ortiq aholi istiqomat qiladi. Qoshtepa sug'orish kanali bu O'zbekiston va Turkmanistondagi suv ta'minoti bilan bog'liq vaziyatga katta ta'sir qiladi. Afg'oniston tomoni bilan jiddiy muzokaralar olib borilishi zarur. Kanal qurish uchun 6 yil qisqa muddat.